3 yil oldin boshqa o'quv kursida o'qiganman. Hech narsani bilmasdan chiqqanman u yerdan. Keyin ish mobaynida ham ishlar edim o'zi, buxgalteriya yordamchisi bo'lib. Tushunmas edim provodkalarni. Ahmedova Dilnoza. Dilnoza keling. 82 ball. Assalomu alaykum ustoz. Rahmat. Rahmat bizga shuncha payt bergan ilminglar uchun. Boshida rosa ham xursand bo'lganman kelganimda, sizdek ustoz nima deydi, bizga to'g'ri kelganidan. Rosa ham ko'p motivatsiya berardingiz. Sizdan ham har tomonlama o'rganganmiz, ham o'qish tomonlama, ham boshqa tomonlama. Sizdan keyin Azamat ustoz o'tdilar. Ular ham juda ham ko'p narsani o'rgatdilar. Qachon savol bersak, ikkaloviliginglar ham javob oldik. O'zimiz xijolat bo'lib savol bersak ham telefonda har doim javob oldik. Juda ham xursandman shu kunga yetib kelganimiz uchun. Dilnoza, nima uchun obkom tanlagansiz? Men o'zi to'g'risi oldin bilmas edim. Butni oldin 3 yil oldin boshqa o'quv kursida o'qiganman. Hech narsani bilmasdan chiqqanman u yerdan. Keyin ish mobaynida ham ishlar edim o'zi, buxgalteriya yordamchisi bo'lib. Tushunmas edim provodkalarni. Nimaga bunaqa ekan? Ishxonamizdagi buxgalterimiz ham tushuntirmasdi menga. Faqat shu robotga o'xshab ishlar edim. Keyinchalik dekretga chiqib ketdim. Dekretdan chiqqanimdan keyin menga xo'jayinim tavsiya berdilar bu yerda. O'zi shu o'sha ishxonalaridagi buxgalterlari o'sha surishtirib. Shundan keyin kelganman, ikkilanib kelgandim. Yana shunaqa bo'larmikin? Ola olarmikinman oldingi safargida. Siz shartnoma tuzayotgan davringizda ham tepasida turganman. 4 marta shartnoma qilgansiz o'zi ham. Kelib, ketib, rosa ikkilanganlar. Shunaqa qilib, yo'q, hozir juda ham xursandman. Hisobot topshirishgacha o'rgandim. Hozir qo'rqmay qila olaman, lekin davom eting. O'sha oxirida hisobotlarni topshirishni birma-bir yozib oldim hammasini. Hozir bemalol qila olaman-da, o'zimga ishonaman. Qila olasiz, молодец. Xayrli bo'lsin olgan bilimlaringiz. Sizga ham o'rgatdilar hamma hisobotlarni. Savol beraversam ham yerimizdan javob berdilar. Rosa savol berish, rosa yaxshi ko'radilar savol berish. Lekin to'g'ri ham qiladilar. Tushunmayaptilarmi? Tushunib olish kerakmi? Savol beradilar. Ana aytadi-yu, maska yetkazib bera olmasam, meni ichimdan sug'urib oling deydi-yu. Xuddi shunaqa sug'urib oladilar. Odamni, to'ppa-to'g'ri qiladi odam. O'rganishga kelyaptim, oxirigacha o'rganib ketish kerak. Молодец, xayrli bo'lsin, olgan bilimingiz manfaatli bo'lsin. Sog' bo'ling. Rahmat.